Bu insanda vatanga bo'lgan yuraklarida shunday mehr muhabbat borki, adog'i yo'q to'g'risida gapiraversangiz gapiraverasiz. Shundaqa sadoqatli lolapam, mana shu sadoqatlari, mana shunday oddiyliklari, samimiyliklari o'zbek ayolini timsoli, o'zbek ayolini mana shu kerak bo'lsa namunasi. Mana shuning uchun bugun men lolapamni mehnatini inobatga olib oqila, mehnatkash, mehribon o'zbek ayolini yorqin timsoli va men butun vujudim bilan aytaman, haqiqiy qahramon. Men ertalab mana shu 4 yarimda turaman. Yerga yorug' tushishi bilan dalalarga borib, qayga nima kerak? Suv kerakmi, texnika kerakmi? Qaysi yerga kultivatsiya jo'natishim kerak? Qaysi yerga o'g'itini solishim kerak? Borib, ko'zim bilan ko'rib, ko'ndalang kesib, hammasini ko'rib kelib, keyin unga qarab ishlar taqsimotini qilib jo'nataman o'shanga. Keyin u ishlar qanday tashkil bo'lyapti, yana o'zim borib nazoratini qilaman. ...1958 yil Xoloson qishlog'ida dunyoga keldim. Oilada 10 ta farzand edik. 7 qiz, 3 o'g'il edi. Hozirgi endi hayotlaridan 6 qiz, 2 o'g'il qolganmiz. Otam bilan onam kolxozda. Otam mexanik injener bo'lib ishlashardi, onam shu dalaga chiqishardi. 9-10 sinfda o'qib yurgan paytlarimizda mana shu respublikamizda, tumanlarimizda, viloyatlarimizda faoliyat ko'rsatib turgan opalarga bir havas bilan shu men ham shu o'rta maktabni bitirib Tursunoy Oxunova bo'lib mashinada paxta teraman deb havas qilib chiqqanmizda shu opalarga. Keyin 10-sinfni 75-yil bitirganimizdan keyin shu o'zimizni tumanimizdagi 82-chi hunar texnika bilim yurtiga traktorchilik bilan ne chavarchilik bo'yicha shunga ne dokumentlarimni topshirib keldim. Buni o'qishni yakunlab, shu guvohnomamizni olib keldik. Shu o'zim o'qigan o'rta maktabga, 31-chi maktab, Abrayxon Beruniy nomli maktabga 77-chi yil 14-chi fevral kuni meni ishga chaqirishdi. Men aytamanki, yerni yomoni bo'lmaydi deyman. Yerni egasini yomoni bo'ladi-da. Hunar texnika bilim yurtini bitirib kelganimdan keyin shu o'zim o'qigan maktabda 9-10 sinflarga traktorchilikdan dars berib yurib,
100 ta 100 ta bola olib kelardik dalaga. Lenobod sovxozining mexanizatori harbiy xizmatga ketgan ekan. Maktab direktoridan Ali partkom bilan bo'lim boshlig'i iltimos qilibdi. Maktab 48 kun otpuska beradi. Shu lola 48 kun otpuskasida sentyabrgacha mana shu brigadani paxtasini pishirib bersin. Men qiziqib traktorda oldiga borib, traktorda bitta-bitta ko'zdan o'tkazdim. Otam rahmatli o'sha bo'limda behaynligida, keyin otam meni o'sha traktorda o'rniga o'tirgizib duo berdilar. Bugun dedi, kechgacha dedi, ketta dedi bo'laman dedi. Oldingda dedi, nazorat qilam dedi. Keyin ertadan mustaqil o'zing dedi, chetcha qilib yurib pishib olasan buni. Namligi o'rtacha. Tolada nima bor? Suv bor. Ertaga quyosh chiqsa, endi bu qurisa, quyoshda endi isib qurib o'z asliga kelishni boshlaydi. Shu bugunga 101% qilib bajardik. Hali mana fermer xo'jaligimiz dalasida yana 30 gektar birinchi terim paxtamiz turibdi. Buni ham endi ana ertaga quyosh chiqsa endi tezroq mana shu ishchilarimiz bilan terimchilarimiz bilan terib topshiramiz-da endi. Yomg'ir yog'di, bu meni ichimda yog'di-da. Shunday birinchi terim paxta hosilimda shu yog'ingarchilikka qo'ymay, sortni yaxshiligida sifatli qilib davlat omborlariga mana shu topshirib olsam degan niyatim bordi. Sobiq SSR davrida ham mana shu bizni fermer xo'jaligidan shu pastga qarab shu markaziy Farg'ona cho'l hududlari bo'lgan, yangi o'zlashmagan qum balxam qumlar bo'lganda, balxam qumlardi, lekin o'zlashtirilgan 70-yinchi yillardan mana oxiri men mana shu 83-yinchi yil kelgan bo'lsam hali o'zlash bo'lmagan edi. O'zlashda men o'zim ham ishtirok etdim. Mana endi u qumlarni o'zlashtirib, bugungi kunda mana eng kichkinasi 10 gektar, eng kattasi mana shu 17 gektar, 16 gektar, 12 gektarlik kartalar qilib, dala chetlariga tut daraxtlari, shamol eroziyasiga qarshi qumlarni to'sib qolish uchun tol daraxtlari ekilgan. Bo'lmasa mana shu ekkan ekinlaringizda shamol qumni uchirib olib kelib, savalaveradi, savalaveradi, yaganadan chiqarib, shanalash davriga kelib qolgan paxtalaringizda bir sotkaga yetgandan keyin shamol uni quritib, qop-qora qilib cho'p qilib qo'yar edi. Yana biz kultivasani tushirib, selkani ilib, yana chigit uyitib, yana chigit ekar edik. От зари до зари труда. 270 дней в году люди и машины в поле. Более трудоемкой культуры, пожалуй, в мире больше нет. И не видно конца ни этой работе, когда из 3-граммовых пушинок надо собрать миллионы тонн. 83-yinchi yil ini men sovxozda Kirov nomli ana shu qum 5-chi bo'limi 18 yil rejani bajarmagan bo'limga ini bo'lim boshlig'i bo'lib keldim. Bekka kelsam endi ahvol nihoyatda darajada yerlarda ahvoli og'ir. Bironta toza yer yo'q. Ko'rsangiz yig'laysiz xolosda endi ey lola, endi sho'ring quribdi. Seni bekka nimaga jo'natishdikin? Endi men ham bir shamol kelsa shu qumga qo'shilib uchib ketamanmikin degan xayollar ham mana shu yuragidan o'tdi-da. Bunga nima qilsa bo'ladi, buni ustida ishlash kerak deb tepa zonadagi turpoqlik yerlardan chiqqan kollektorlarda qazib tashalgan turpoqlarni, lekin o'sha qum yerlarni yuziga olib borib to'kib, ana shunga rekultivatsiya ishlarini amalga oshirdik. Ana shularni bir tekislab, mana bugungi yerlarimizning zo'rligini oshiryapmiz. Uni rojdi olib kelib, rojo'rog'ini paxta ekiladigan yerlarga
sentyabrda ekib turib, kelasi yili bahorgacha 10-aprelgacha uni o'stirib yuramiz. O'sha buqovlash davriga kelganda hali massaga 250 kg'dan karbamiddan naruda dori sepadigan texnikada sepib turib, inekim plida olib kirib, plida ine yerni o'ziga sidarat qilib, hali ko'k massani yopamiz. Hali og'darib tashagandan keyin 2-3 kun turadda yerni beti quruq bo'lgandan keyin ine plaroshni yer tekislaydiganni qo'yib tekizlab 2,5-3 santimetr chuqurlikda chigitni ekib, cherezaga ine yengil suvni berib, hali chigitni chiqarib olamiz. Ana endi unda shamol olmaydi ekan, qarang. Shamol olmaydigan nimasini ham topdik yo'lini. Dala 10 eshitidan shu boshlanadi. Mana shu tomon hammasi qum. Qum yerlarda ishtima yo'q-da. Mana shuni o'ziga mahalliy chirindi o'g'it qilib, sidarat qilib o'ziga haydab yopamiz. O'sha 56 gektar yerda suv muammosi bor edi. İyun, iyul oylarida shu g'ozaga o'g'it soya turgan paytimizda obkom sekretari bilan zamministr kelib qoldi. Dalaga kirib o'sha paxtalarni ko'rishib, paxtalarning endi holati yaxshi. Endi meali og'ir joyda olganim uchun raykom sekretari ne obkomga aytdi. Mana shekka dedi, hamdan bor ish dedi. 17 ta dedi erkak brigadir dedi eplolmadi dedi 18-inchisi dedi bu qizni olib keldik Lolaxon dedi yerdek dedi qarang qana chiroyli qilib qo'ydi dedi bitta muammo suv muammosi yer sho'r suvni ichavergandan keyin suyilib ketadi semenga o'xshab shunda men yig'lab ulardan iltimos qildim mana shu 1,5 kilometrdan dedim Farg'ona kanalidan qancha kuba suv dedim o'tib ketyapti dedim Nahotki shuni dedim qaytarma nasos orqali dedim shu brigadaga dedim chiqarib bo'lmaydimi mana paxta so'rayapsizlar a bu sho'r suvni ichgandan keyin 40 ta 50 ta ko'chaga olib paxta ochilsa ham tosh bosmaydi dedim keyin nima sen ishlamading hashoratga yegizgansan mana endi bundan ortiq dedim mehnat bo'lmaydi dedim agar siz dedim mana shu Farg'ona kanaldan shu oq suvni dedim olib chiqib bersangiz bir umr mana shu yerni xalqi dedim sizni dedim duo qilib alqib yuradi ham hosildorlik ko'tariladi nafaqat meni brigadamga dedim qo'shnimda ham suv yo'q dedim uni ham yeri qo'm dedim bir kubali dedim katta nasosda dedim shu suv chiqarib bersangiz savob bo'lardi deb yig'labmanda qizim dedi o'zingni yoshini artdi ratsiyasini olib palonchi palonchilar dedi ertaga 8:00 meni kabinetimga raykomimiz Usmonjon Bermatov ruxsat bersangiz dedi shu bir taklif bor dedi bu yil mana 4-yil dedi ishlayapti dedi mana yerni qanaqa qilib qo'ydi dedi endi dedi qilgan mehnatini dedi oldida aytmay yuruvdim endi dedi gapirsam bo'laveradi dedi nasosni nomini Lolaxonni o'zini nomiga qo'ysak-ku abadiy shu opani nomi rayonda qolsin o'chmaydi bo'lim boshlig'i bo'lib shu yerda 18 yil ro'yobga chiqarganimdan keyin mendan so'ramasdan Nurobod shirkat xo'jaligiga meni rais qilib qo'yishdi 6 yil shu kolxozga raislik qildim 1760 gektar yer bor edi respublikamizda oxiri shu baquvvat kolxozlar tugatilganda birinchi bankrot kolxozlar fermerchilikka ketgan bizniki 2007 yilda tugatildi oldin xalq yerda ovosin dedim endi hali u o'zi kolxozni raisida yerni unumdor joyini ovoldi demasin dedim bo'lmasa eng ko'p ishlagan mehnat singan men mana 42 yil shunda bir joyda ishlash u oson ish emas mayli dedim xalq ovosin dedim cho'l zonasidan elektr energiyadan suv ichadigan joyda endi ko'pi to'lolmasak otamizdan qolgan uydan ayrilmaylik deb ko'p erkaklarimiz olmadi deng nasosli joy bo'lsa nima bo'pti dedim 121 gektar joyda ekan mana shu paxta g'alla ekib
yaxshi hosilda olib yurganimizdan keyin 2008-yilda optimizatsiya o'tkazildi. 9 ta fermerda dalasi bizga qo'shildi. Yerni nihoyatda bir og'ir holatga keltirish bordida. Bo'lmaydi deb yerni hali tepib ketganlarini ko'rdik-da. Majbur keyin biz qo'shib oldik o'sha 9 ta fermerni. Nexia 2 bor edi. Ustani chaqirdimda, mana shu mashinani sotib kelgin dedi. Ne mashinani sotib keldi. Qizlarga dedim, sizlar hammasini to'playlik, kimga pul kerak bo'lsa, yana ajrig'ni terishadi dalaning ichida. O'sha turpoqdan boshqa narsani, o'sha yerda ajriq bo'ladimi, cho'pak bo'ladimi, hammasini terasan, paxtaga o'xshab totib olamiz deb preseplarni qo'ydik. Hali Nexia'ni puli ham yetmadi. O'sha 2011-yilda namunaviy uy olib 63 millionlik uydan 4 xonaligidan olib keyin hali uyni ham berib yubordim. Yerni tozalatib, g'alla ekishni boshladik. Hali yer fermerlarni qo'lidaligida 7-8 sentlardan o'sha g'alla olishdi, qarang. 53 gektar yerdan 49 tonna don oldi. Biz bitta 12 gektarlik kontoradan 68 tonna, 69 tonna don olyapmiz. Insonni qo'li gul deb bekarga aytmas ekanda, agar yer yomon bo'lsa, mana imoratlarni shikaturka qiladigan qum yerlar bugungi kunda mana har bir gektaridan 60 sentlardan g'alla, qarab 45-50 sentlarga qadab paxta olyapmiz. Ota-ona bu juda katta davlat. Baxtli kunlaringizda yoningizda ota-onangizni bori ham bu juda katta baxt ekanda. Mana shunday yutuqlarimda, mana shunday O'zbekiston qahramoni degan unvonni olgan kunim men yig'lab oldim, gapni ochig'i. Shu insonlar yonimda bo'lsa edi, shu kunlarimni ko'rsa edi. Armonim shu. Ekalari ham mana ko'rmadi, lekin shu men daladan borganimcha onam qo'shinlarim etardiki. Lalixon sen dalada yurasan-u. Nima opam shu ko'chada, eshikdagida tosh bonardi. Chiradi yaqib, lolam kelmayapti-da. Endi baribir qiz bolada xavotir olasan-da, bu qaylarda yuribdi-kin cho'lda deb onam rahmatli xavotir bo'lar ekan. Meni eng katta opam mahallamizdan 4 ta eshik nariga berganmiz. Qozonda, ovqatlarda ham, hamma yoqda nonlarni ham chiroyli qilar. Bekami ko'z, juda yuvoshligidan foydalanganmi pochchamiz, ichuvchi bo'lgan. Uni hech tarbiyalab bo'lmadi. O'zimizikiga kichik kuyov bo'lib ham eshikka olib keldik. Otam rahmatli, onam rahmatli shu bolamni uy bo'lib ketsin deb. Oilam bor, 2 ta farzandim bor deb ota jonavor bir 100 gram go'sht ko'tarib kelmaydi-da. Hech tarbiyalab bo'lmadi. Sovchilar kelib uyda o'tiribdi. Sovchilaringni yo'qat dedim bunga yetdim. Men taymayman dedim. Mat shekildi kaltini ering dedim. Mat shekildi kaltini olib, hali sovchi xotinlar oldi, mat shekildi bir yurgizib, haligi sovchilarni jig'iga tayish uchun mat shekildi gazini yerga yozib, tutun chiqadi-yu, vir qilib aytdimda. Uyda hali peshovonda o'tirishadi-yu. Gazni yarab tutatib, ha mayli mat shekil minsa ham kelin qilaveraman deydi. Aytadi-ba. Shu opamni ro'zg'onini ko'rgandan keyin
atteng ham qilmayman, afsuslar meman. Oman menga uylanaman degani juda ko'p bo'lgan. U nimasiga yetisha olmagan orzusiga. Betabaki mana shu seni farzanding nechta desa, shu fermer xo'jaligidagi ishchilarim hammasi meni farzandimda. Bular 100 ta bo'lsa, buni bolalari 4 tadan bo'lsa, 500 ta farzandim bor. Ular nevarasi ham meni nevaramda.